Xorazmda bir dona bo'lgan Tracker mashinamiz. Salonga qaranglar. Ne deydi bu? Voy boy, свет ga qaranglar. Buni xudo xohlasa Botir ukamiz taxlab berdi buni. Optim Avtotuning. Kelaverasizlar. Kommentariyada yozib qoldiringlar, necha so'm tushdi bu? Kim bilsa, Botir tomonidan Optim Avtotuningdan подарка si bor. Yengiladi. To'g'rimi? Bor, подарка si bor. Ina. Shikkalan topib voy, shimay yarib tashlabsizlar buni вообще. Mashina qaranglar, salonga qaranglar, Tracker. Иномарка dan. Poliklaridan mana o'tishim zo'r. Poliklar ham tikkansizlar. Poliklarini tikib berdik. Necha kunda tayyor bo'ldi bu mashina? Bir haftada. Bir haftada chiqdi bu, ha? Брат ni o'zi turibdi-na, брат ni Egalari. mana yotdimi? Gangina, gang, egasini ham bir ko'rsating sizlar. Nedan keldingizlar? Ellikqal'adan. Ellikqal'ani mashinanglar, xudo xohlasa. Berganmiz sizlar. Hozir. Balonlar ham qo'ydingizlarmi? Ava. Hali мойка etilmadi. Мойка etilsa, вообще чёт ko'p turadi. Kim topsa, necha so'm taxlangandan ana Botir aytgandek подарка si bor. Bu borlardan mana чёткий зазор lar ham birebir kelgan, ishlangan. Шумка ham urdingizmi? Полный mashina full шумка ni zaryadsa bo'ldi, шумов dan urdik. Ina, aksiya yetib turibdi, bilasizlar, Botirda. Вообще mana borlarni ham tushirib bering, o'sha mexanizmlar ham garantiya beramiz. Optim Avtotuning neda desangizlar, Urganchdan kelishda yana заправка bor, chekkapanik svetofordan o'tgandan keyin. Damazlar ham aksiya qo'yib ketdi, hozir yetib turibdi bular ham ish jarayonlari. Kelaverasiz, savol bo'lsa telefon nomerlari pastda qoldiramiz. To'g'rimi, Botir? To'g'ri. Aksiyalar yetib turibdi axir, ha? Ayni bu 1 300 ming so'mlik aksiya. Qaysi? Bumi? Ava. 4 ish шумка, чехол, чехол, торпеда, чехол 1 300. 1 300 ga taxladingizlar. Кожа sini 2 yil garantiyasi bor. Lekin bu Tracker вообще o'zlaringiz xabar olgan obunachilar. Xohlagan mashinalarni ikkalaversa, любой mashinani taxlab beramiz xohlagan ranglarida. Bo'ldi, Isa. Цвет ini rangini saylaydilar, bo'ldi, shunday taxlab ber deydi. Shunday taxlab beraveramiz. Bir bu like'lar basinglardan qarindoshlar yanglar Trackeri borlari xarab bo'lni zittirsinlar, to'g'rimi? Sog' bo'l, ishlaring omad uka. Rahmat ag'asi. Yaxshi.